طيب <صفيق> النبي صلى الله عليه وسلم شو حديث بالانس دعوات دعوتك لدلك يا ايها الناس الا ان ربكم واحد وان اباكم واحد الا لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي ولا لاحمر على اسود ولا لاسود على احمر الا بالتقوى ابلغت صدق <صفيق> الرسول ey odamlar sizlarni robbingiz birdir otangiz birdir ogoh bo'ling arabning ajabdan ustunligi yo'qdir ajabning arabdan ustunligi yo'qdir qizilning qoradan qoraning esa qizildan ustunligi yo'qdir faqatgina taqvo bilan ustun bo'ladi deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yetkazdimmi deb sahobalarga gapirdilar bu haqiqat abu bakr Siddiq sidiq anhu anhuni hayotlarini o'qir ekansiz mana shu oyatga to'liqligicha sahobalarni amal qilganini bilasiz abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bilasizlar boy sahobalardan edilar u kishi hazrati Bilalni iymonga kirganini bilib lekin qul ekanliklarini va har kuni dindan qaytish uchun uning hojasi Umayyani azobini ko'rdilar ha kinoda risolatda ko'rganmiz tosh bosib uzzo deysan falon deysan fiston deysan deydi ahad ahad deydi olloh ollohdan boshqa iloh yo'q deydi abu bakr siddiq roziyallohu anhu bir kun hazrati bilonni qullikdan ozod qilmoqchi bo'ldilar bir xillar shuni noto'g'ri gapirib gapiribboradiqu qul qul qilib sotib ol yo'q abu bakr qul qilib sotib olmaganlar qullikdan ozod qilganlar xudo uchun umayya yetti tangaga sotdi q deydi endi man sizlar tushunishinglar uchun aytaman yetti tangaga sotdi sotdida kuldi aytdiki aslida dedi yetti qimmat deganda bir tangaga ham berib m shuni dedi menga umuman qadri qiymati yo'q dedi nima uchun bilasizmi musulmon bo'lgani uchun abu bakr siddiq roziyallohu anhu ham bo'sh ketmadilar nima dedilar ey umayya dedi sen yettiga sotib olaman desam yo'q ikki yuzga sotaman yuzga sotaman deganingda yuzni berardim dedi sen uchun qora qiymatsiz inson men uchun oqdanda qiymatli dedi sen bir tangaga sotaman deysan, men 100 tanga degan edim men 100 tanga chiqaz berardim dedi u maya barmog'ini tishlab qolgan oh degan 100 yuzga solsam bo'larekan dedi abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ana shundoq qur'ondagi inna akromakum indallohi atqoqumni mohiyatini qilganlar ya'ni u qora-ku habashistondan kelgan u bo'lsa bitta qulda de demadilarda de. la ilaha illolloh muhammad rasulullah degani uchun u zotni nima qildilar ozod qildilar umar roziyallohu anhu aytadilar abu bakr sayyidimiz sayyidimiz bilolni ozod qildi deganlar qarang de abu bakr sayyidimiz sayidimiz bilolni deyapti bilolni demayapti sayidimiz taassufkim azizlar e, ay man aytib ketaman shu narsani xafa bo'lmaysizlar to'rt yildan beri shu masjidda ishlayapman hurmatim bo'lsa bu gapni qabul qilasizlar ko'p joyda bor xususan toshkentda viloyatdan kelgan insonlarni ustidan har xil laqablarni qo'yib kamsitish ko'p eshitiladi ayoqdan ekan daladan ekanman sizlarga yaxshirog'ini aytdim bundan battarlari bor yo'q desanglar <laughs> yolg'onchi bo'lasizlar <laughs> bormi <laughs> xudo biladi biz jannatga kiramizmi umi xudo bo'ladi biz iymon bilan ketamizmi umi xudo biladi ollohni oldida kim g'olib bo'lishni shuning uchun azizlar musulmon sifatida o'zimga ham sizlarga aytadigan narsa bunaqak kamsitmaylik anvar qorni bir ma'ruzasi bor edi abduhakim qorada degan farg'onada buyuk bir olim o'tganlar bir yuz yettiga kirib o'ldilar minglab shogirdlarni chiqazganlar minglab o'sha qora ham shu insonni shogirdlaridan hisoblanadi biz deylik u kishini nabirami abira shogirdimiz bizni ustozlarimiz ustozlarni ustozi ya'ni shu insonni man uyiga borganman uzr kerakligi uchun aytib ketay o'tirgan ekanlar salom beraveribmiz quloqlari eshitmayapti deb bir yuz ikkilaga kirib qolgan edilar o'tiribdilar hech salomimizga haligi olmaydilar oxiri bittamiz borib yelkalaridan o'sha assalomu alaykum dedik indamadilar keyin uxlab qolsa eshitish kerak qo'lini ushlasa bundoq qarash kerak u odam namoz o'qiyotgan ekanlar biz qayerdan bildik bilasizmi tashahud o'qiganda barmoqlarini mundoq saboba qilganlarida bilib qoldik o'tirgan joylarida kishi yuraolmasda oyog'i kesilganda o'tirgan joylarda namoz o'qib o'tirgan ekanlar u biz ekan qarang namoz salom berdilarda keyin bunday qaradilar ha biz toshkentdan keldik falon xiston demoqchi bo'lgan umrini dinga fido qilib yaxshi uy ham quraolmaganda oddiy bir uyda yashardilar faqat ishi talabalarga dars berish bo'lgan qora akam yaxshi biladilar bizdan yaxshi biladilar bir kuni bir viloyatlik inson anvar qorni oldiga kiribdida qor aka man bir narsadan xafaman viloyatdanman lekin nasibamni olloh shu yerga chochgan ekan shu yerda yashayman musulmonman namozga kelaman tijorat qilaman lekin kecha bir inson mani xafa qildi nima dedi desa mani harf dedi qora akam shoshmay turing shu jumada bo'lasizmi ha man o'zim shuni gapiraman debdilarda keyin jumada gapirib berganlar aslida harf biz deganlar qora aka biz harfni alif alifbiy deyishni bilmaganimizda o'sha harflar bizaga o'rgatdi biz fiqda tahoratni farzini bilmasdik ular o'rgatdi bizga yashashni o'rgatdi musulmonlikni o'rgatdi bugun biz sizlarga o'sha ilmni tarqatyapmiz aslida biz harfmisiz hech qachon xafa bo'lmang dedim deydi insonni harf harfmasligi bilan ajratilmaydi insonni rangi oq yoki qoraligi bilan ajratilmaydi illo taqvo bilan mana hozir abu bakr siddiq roziyallohu anhuni hayotlarini sizlarga timsol o'laroq aytib berdim shundan ehtiyot bo'laylik